Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i tomonidan Muzrobod tumanidagi ijtimoiy soha obyektlari hamda aholini qiynab kelayotgan muammolar, kamchiliklarni o'rganish ishlari amalga oshirilib kelinmoqda. Xo'sh, ushbu masalalar o'zining ijobiy yechimini topyaptimi? Biz bunga oydinlik kiritish maqsadida ijodiy guruhimiz bilan Muzrobod tumanida bo'ldik. Dastlab tumandagi Guliston mahallasida joylashgan Muzrobod tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli Abdulla Nabiyev hududiy ichki kasalliklar va bolalar bo'limiga bordik. Ushbu manzilga viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i ko'magi bilan tok ishlab chiqaruvchi generator o'rnatib berilgan hamda ko'rsatilgan bu ko'makdan xodimlar va bemorlar birdek mamnun. Viloyat ichki ishlar boshqarmasining boshlig'i shaxsan o'zi kelib, ahvolimiz bilan tanishib, sharoitlarni ko'rib, shu paytgacha bizda qatta generator qo'yilmagandi. Ana shu sharoitlarni qilib, o'zi boshma-bosh bo'lib, har kuni sovuq kunlari 10 kun davomida har kuni kelib xabarlashib, xodimlari bilan kechalari ham ichki ishlar xodimlarini yotqizib qo'yib, nazorat qilib, nazoratga olib bizga shu sharoitlarni qilishga ichki ishlar xodimlari juda yaqindan yordam berdi. Biz minnatdormiz ulardan. Shu paytgacha bunday ko'rganimiz yo'q edik haqiqatdan. Bu yil juda davlatimiz kasalxonalarga e'tibor qilib, kasallarga ham sharoitlarni qildi. Ko'mirimiz bor, o'tinimiz bor, kotellarimiz ishlaydi. Yaxshi, dori-darmonlar yetarli, kasallar minnatdor. Sharoitlar juda yaxshi. Men qanday qattiq sovuqlarda ham xonalar issiqqina o'tib turdi. Mana svetochkada dvijaklar qo'yib beribdi. Prezidentimizga rahmat birinchi o'rinda. Mana shu yerda viloyat hokimiga, o'zimizning shu bansan kattasi G'aniyevga, hammasiga yaxshi rahmat. Hammasi nazoratda olib turibdi. Biz o'rganish ishlarimizni tumandagi Yangiobod mahallasida joylashgan 7-chi umumta'lim maktabida davom ettirdik. Ushbu maktabda 1240 nafardan ziyod o'quvchilarga 100 nafar pedagoglar ta'lim-tarbiya berib kelmoqda. O'tgan o'quv yilida maktab hududida zamonaviy barcha zarur shart-sharoitlarga ega bo'lgan 760 o'rinli yangi bino barpo etilgan. Yaqin kunlarda viloyat ichki ishlar boshqarmasining boshlig'i tashrif buyurib maktabimizga ayrim kamchiliklarni ko'rib, shularga yordam berish chora-tadbirlarini belgilab ketdilar. Jumladan maktabda 5ta moslashtirilgan bino bor edi. Hozirgi kunda ular o'quvchilarimiz o'sha binoda ham 3tasida o'quv binosida ta'lim-tarbiya olishyapti. O'sha binolarni kapital ta'mirlash ishlariga katta yordam tariqasida hozir rejalar tuzilmoqda. O'quvchilarimiz o'sha binolar ta'mirlangandan keyin, ta'mirlashga tushgandan keyin, yangi binolarga ko'chgandan keyin barcha sinflarimiz birta navbatda o'qishlar tashkil qilinadi. Shuningdek, tumandagi bir nechta davlat va nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ham ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. Biz qadamimiz yetgan va kameralarimiz obyektiviga muhrlangan holatlarnigina sizga ko'rsata oldik. Bu kabi ezgu ishlar tuman bo'ylab jadal sur'atlarda olib borilmoqda.